g'oliblar ular bilganlardir onam doim yolg'iz yegan yolg'iz o'lar derdilar bu gapni har safar eshitganimda biroz cho'chirdim ammo bu so'zda hikmat bor qayerga bormay necha yoshimda bo'lmay o'zini o'ylaydigan boshqalar bilan baham ko'rishni bilmaydigan odamlarni ko'rsam unga onamning o'sha şey gapini aytib qo'yardim men na o'zimda bo'lganini boshqasidan berkitar edim va na o'zimda yo'q narsa birovda bo'lsa hasad qilardim bolaligimda do'kondan o'zimga qo'shib ukamga ham shirinlik olardim bizga shunday tarbiya berildi negaligini bilmaymanu ulashni juda yaxshi ko'raman o'zida borini baham ko'rmagan faqat o'zini o'ylagan kimsalarni hayotimda bittama bitta chiqarib tashladim bunday insonlarga hech toqatim yo'q oshuning men eng yoqtirgan bir gapi bor maqsading saqlash emas ulash bo'lsin xatolarni takrorlash emas yechim izlash bo'lsin yiqitish emas suyash bo'lsin zarba berish emas bag'ringga bosish bo'lsin hayotni yanada go'zal va ma'noli qiladigan bu baham ko'rishdir ulashish va yana ulashish ulashmagan nimang bo'lsa u uh, seniki emas yunus emro to'laligicha haq ulashganing senikidir to'plab saqlaganing emas o'zingni o'ylamasdan go'zal narsalarni boshqalar bilan baham ko'rganing sayin hayoting ajoyibligini ko'rib boraverasan ulashganing sari alloh senga yana ham ko'prog'ini nasib qilaveradi aynan shu mavzuda sizga ibrat bo'ladigan darvesh qo'shiqlari hikoyasini aytib beraman kunlarning birida darveshdan sevgisi faqat tilida bo'lganlar bilan chindan sevganlar orasida qanday farq bor deb so'rashibdi darvesh farqini ko'rsatish uchun sevgisini tilidan qalbiga ko'chira olmaganlarni yig'ib ularga bir dasturxon hozirlatibdi xoğun mehmonlarga sho'rva tortilibdi o'tirganlar dasturxonda qoshiq yo'qligini sezishganda darvesh bir metr uzunlikdagi qoshiqlarni olib kelibdi darvesh mehmonlarga sho'rvani qoshiqning uchidan ushlab ichasizlar deya shart qo'yibdi kelganlar qancha urinishmasin qoshiqlar juda uzun bo'lgani uchun sho'rvani eplab icha olishmaydi sho'rva to'kilib mehmonlar kuyib qoladi ham qorni to'ymay ham kuyib dasturxondan qo'zg'alishadi darvesh birozdan keyin sevgisi haqiqatda qalbida bo'lganlarini taklif qilibdi yuzida muhabbat ufirib turgan insonlar dasturxon atrofiga joylashishibdi darvesh bularga ham xuddi o'sha shartni qo'yibdi ular uzun qoshiqlarni sho'rvaga botirib qarshidagining og'ziga tuta boshlabdi shunday qilib biri ikkinchisini to'ydirib mehmondorchilikdan qaytishibdi so'ngra darvesh chin oshiqlar farqini so'raganlarga shunday debdi mana kimki hayot dasturxonida yolg'iz o'zi to'yishni o'ylasa och qoladi va kimki do'stini o'ylab uni to'ydirsa do'sti ham uni to'ydiradi hayot bozorida har doim olgan emas bergan g'olib bo'ladi ulashish sevgidir va hayot ulashishlar bilan go'zaldir